umuman olganda bu hafta bayramlar haftasi bo'ldi masalan 27 iyun kuni matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni keng nishonlandi bayram munosabati bilan soha xodimlaridan bir guruhi mamlakatimizning yuksak orden va medallari bilan taqdirlandi 28 iyunda esa asrlar davomida xalqimizga xos mehr oqibat xayr saxovat kabi umuminsoniy qadriyatlarni namoyon etib kelayotgan qurbon hayiti munosib tarzda bayram qilindi shu kuni mamlakatimizdagi jami ikki ming ellik sakkizta masjidda hayit namozi emin erkinlikda o'qilib ezgu duolar qilindi bu yilgi qurbon hayiti arafasida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoniga binoan o'zining serqirra faoliyati hamda beqiyos ilmiy ma'rifiy merosi bilan islomiy tafakkur va madaniyatni ravnaq toptirish muqaddas dinimizning ulug' insoniy g'oyalarini xalqimizga yetkazish mashhur ulamolarimizning bebaho asarlarini chuqur tadqiq etish va jamiyat hayotida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashga qo'shgan ulkan hissasi uchun marhum shayx ziyoviddinxon ibn eshon boboxon hazratlari hamda marhum shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlangani bayramga o'zgacha shukuh baxsh etdi kezi kelganda ta'kidlash o'rinliki keyingi yillarda mamlakatimizda islomiy an'ana va qadriyatlarga munosabat tubdan o'zgardi deylik o'zbekistondan hajga boruvchilar soni ham yildan yilga ortib bormoqda ya'ni ikki ming o'n to'qqizinchi yilda yetti ming ikki yuz nafar yurtdoshimizga bu baxt nasib etgan bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilda bu raqam o'n ikki mingni tashkil etdi saudiya arabistoni tomoni bilan olib borilgan muzokaralardan so'ng joriy yil o'zbekiston fuqarolari uchun umumiy haj kvotasi o'n besh ming nafar etib belgilandi bu juda katta ko'rsatkich aslida muhimi yurtdoshlarimizning haj amallarini to'la to'kis ado etishlari uchun yaratilayotgan shart sharoitlar ham tobora mukammallashib bormoqda hamkasbimiz ulug'bek rahmonqulov tayyorlagan sharh xuddi shu mavzuda saudiya arabistonida haj ikki ming yigirma uch ziyorati yakuniga yetdi qirollik ma'muriyati ma'lumotiga ko'ra bu yil haj amallarini bajarishga kelgan bir million sakkiz yuz qirq besh mingdan ziyod ziyoratchilar qatori o'n besh ming nafar vatandoshimiz harami sharif mino arofat va muzalifa kabi muqaddas manzillarda ibodatlarni to'liq ado bir umr orzu qilgan niyatimga yetdim man o'g'lim yangi o'zbekistonni nishonasi deb bilamanmi kabatullohni ko'rib shunaqa bir o'zim nohot akan men shu yetib keldim shu yerga bir chigidan duo qilib keyin toga kirib keldik buni qadriga yetishimiz kerak mana shunchalik keldik insonni qadri haqiqatdan ziyodligi yuqoriligini bildik imkoniyatlar juda yaxshi juda yaxshi biz o'zimiz ham o'ylamaganmiz bu darajada bo'ladi deb shu yerlarga yetib kelganimdan juda g'ururlandim faxrlandim ushalgan orzular saodatli lahzalar dillardagi quvonch va ko'zlardagi sevinch yoshlari shukrona keltirsa arziydigan onlar bu yil o'zbekiston tarixida ilk marotaba 15 ming kishi ulug' amalni bajardi albatta bu mu'min musulmonlarimiz uchun yaratilayotgan qulay sharoit va imkoniyatlarning amaliy natijasi o'zbekistonning diniy ma'rifiy sohadagi navbatdagi muvaffaqiyati holbuki uzoqqa borish shart emas 2016 yillarda haj ziyoratiga borish 5 ming kishiga nasib qilgan xolos o'zgarishlarga o'zing baho bering haj kvotasi oxirgi olti yilda uch barobarga oshib endilikda o'n besh ming yurtdoshimiz haj ibodatini bajarishdek saodatga erishyapti o'n minglab oilaga o'zgacha shukuh olib kiryapti allohga shukurlar bo'lsin bizga berilgan bu imkonlar bizni vatandoshlarimizga aynan o'zbekiston yurtiga eliga berilgan bu sharoit illa allohni lutfidil bu aynan hozirgi kundagi yangi o'zbekistonimizni barakotidandir o'n besh minglik hojini bu arafatlarda, minolarda turishligi illo elimizni kundan kunga yanada rivoj topishligidir yaqinda mana haj konferensiyalarida qanchalik dunyolarga ibrat qilinib ko'rsatilindi sizlarga havas qilyapmiz sizlarni bu tashkiliy ishlaringizga sizlarni sharoitlaringizga ofarin deyapmiz bizlarga alohida o'zlarini havaslarini bildirdilar qurbon hayitga atab qilingan tabriklarini va u tabrikda hojilarni alohida eslashligi hammamizga quvonch bo'ldi hojilarni ruhiga yana ruhiyat qo'shildi yana bir e'tiroflarni ko'rdikki sizlardagi diniy islohotlarni biz ko'rib havas qilmoqdamiz aynan qur'on kurslari ochilib hozirda mana mana ellik mingga yaqin xalqimiz u yerda qur'onni o'rgana oldilar bu yangi o'zbekistonni barakotidir biz rozimiz rahmat deya qancha xalqimiz kelayotganligini biz o'zimiz shohid bo'lib aytamiz va buni boshqa dunyo xalqlari ham e'tirof qilmoqdalar diniy islohotlarimizda faqat alhamdllah rivoj ustiga rivoj topmoqdamiz alloh bundan ham ko'paytirib ziyodaylagan bo'lsin dunyoviy sohada qanchalik darajada o'zgarish bo'lgan bo'lsa diniy sohada undan kamemas balki undan ziyodaroq o'zgarishlar bor alloh subhanahu va taolo qur'on di ishanda aytadi bi ya'ni alloh bergan ne'matlarni ko'p ko'p eslanglar <laughs> albatta qachonki shu shukr <laughs> ko'p ziyoda <laughs> bo'lsa bu narsa alhamdulillah yanada ziyoda bo'ladi ne'mat mana haj masalasiga qaraydigan bo'lsak yaqin bir 10 yil tepasiga besh 5,5 ming odam haj qiladi alhamdulillah bugunga kelib mana 15 ming atrofiga bu juda ham katta o'zgarish bu teng uch barobar ko'paydi degan o'zbekistonga bo'lgan muomala ham chiroyli xalqimizga ko'proq tinchlik vatanimizga tinchlik so'raymiz vatanimizn obodligini so'raymiz tinchlik bo'lmasa albatta bu xotirjamlik bunaqangi ibodat bunaqangi bir xotirjamliklar yo'qda haj mavsumida o'zbekistonlik 15 ming nafar ziyoratchilarga ibodatlarini emin erkin to'la to'kis amalga oshirishlari uchun eng yaxshi sharoit eng yaxshi qulayliklar hozirlandi ziyoratchilarimiz madinai munavvara va makkayi mukarramadagi eng nomdor mehmonxonalarda istiqomat qildilar yurtimizdan borgan shifokorlarimiz va oshpazlarimiz ularning xizmatida bo'ldi hojilarimizning dilida jo'sh tilida aks etayotgan shukronalik hissi avvalo insonlarni rozi qilish yo'lida olib borilayotgan xayrli amallarning natijasi deyish mumkin bir umr orzu qilgan niyatimga yetdim man o'g'lim biz yoshligimizda ayamiz dadalarimizdan eshitardik ulug' ibodat bor haj ibodati bor biz borolmadik bolalarim sizlarga nasib qilsin deyishgan edi mana birkam saksonga kirib mana nasib qildi keldik bu nimani sharofati yangi o'zbekistonni nishonasi deb bilaman buni o'n besh mingdan ortiq odam bizni o'zbekistonimizdan bu yerga kelib haj ibodatlarini qilyapmiz yangi o'zbekiston butunlay boshqa bu hamma xatti harakatlar insonni manfaati uchun bo'lyapti odamlarni de ehtiyojini qondirish uchun harakat bo'lyapti butunlay boshqacha odam bo'ldik xudo xohlasa buyerdan borib hokisor poyshukur bo'lib odamlarga faqat yaxshiliklarni qilib odamlarga ibrat bo'lib xalqimizni duo qilib yarashaymiz xudo xohlasa o'g'lim man doim duo qilaman allohdan so'ragan manga o'xshagan million million oddiy mehnatkash odamlar niyatiga yetdik aka aytdingiz juda to'g'ri gap niyatiga yetdik xudo xohlasa o'zbekistonni delegatsiyasiga bo'lgan munosabat juda boshqacha bo'ldi eng asosiy narsa odamni insonni qadr qimmatini shu yerda his qildik o'ylardik qanday bo'lar ekan bu sharoit qanaqa ekan munosabat qanday bo'lar ekan juda yuqori darajadagi holatni ko'rdikda hojilarimiz nihoyatda xursand judayam sharoitlardan mamnunmiz musulmonlarimizga bo'lgan g'amxo'rlik bu qilingan sharoitlar uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz rahbariyatimizga hamma duolar ijobat bo'ladigan arafat tog'ida davlatimizni yanada ravnaq topishi yangi rivojlanish bosqichida allohdan chin ko'ngildan iltijo qilib so'radik davlatimizni ravnaq xalqimizni baxt saodati bardavom bo'lishini tilab duolar qildik hojilik bu ham sharaf ham mas'uliyat deb bilamiz Bizi hojilarimiz shu davlatimizni ko'rsatgan g'amxo'rligiga javoban yoshlarni o'rtasidagi ta'lim tarbiya umuman aholi o'rtasidagi ma'naviy jihatdan yaxshilashga biz o'zimizni hissamizni qo'shimiz kerak bo'ladi katta mas'uliyatni bajarishimiz kerak bo'ladi juda <laughs> katta odam keldi o'zbekistonimizdan mana hammasi xursand 5 mahal namoz o'qib hammasi yurtimizda 5 mahal duo qilishyapti to'xtamay o'zbekistonni hojilarga juda e'tibor yaxshi Juda ham sharoit zo'r mehmonxonalarimiz toza pokiza ozoda ishchi guruhlarimiz tunu kun murojaat qilsangiz biror ta agar muammoingiz bo'ladigan bo'lsa tezlik bilan hal qilib berishga harakat qilishyapti Shunda uyimizdan olib kelib shunda joyga olib qo'yadi, qo'yapti qiladigan joyga biz juda rozimiz minnatdormiz bundan ulhij oyining sakkizinchi kunida o'zbekistonlik ziyoratchilar hajning asosiy amallarini bajarishga kirishib ehromlarda mino vodiysi tomon yo'l oldi ehromlarda chodirlar shahri deb nomlangan mino vodiysida turishdi minoda ziyoratchilarimiz uchun hajning oxirgi kunigacha barcha qulayliklar muhayyo qilindi bu yerga kelib bizni otalarimiz to'qson beshinchi yili borgan gapirib berardi ishonmayapmiz mana bizni Maşı memohuna yükeliyse güller bilen, bir şirilliler bilen yaptı. Şarçakalarımız hem çıkıp gitti. Şuna kadar bir yaş kayfiyatta kütüvaldı ki. <laughs> bana keçeyi günü Arafat'ta, Mina'da, <laughs> Muzalifelerde bulduk. Uyurdu ki bana bizi şaraitlerde gördük. endi nima deydi haj mashaqqat deydi lekin mana tashkiliy ishlar suvlarni olib kelib har birimizga yonboshimizga qo'yib qo'yyaptik juda bir katta bir tayyorgarlik ko'ribdi ishchi guruhimiz demoqchimanki bundan oshiq bo'lmasa kerak behisob behisob duolarda bo'ldik buni qadriga yetishimiz kerak mana shunchalik keldik shuni qadriga yetib to xudo xohlasa umrimizni oxirigacha sodiq qolamiz degan kayfiyatda yığla... turibmiz bu hajga kelishni to'qqiz yildan buyon kutib yig'lab kerak paytlar hech kimga bildirmasdan yig'lab allohim mana shu joylarga ziyorat qilish bizga ham nasib qilarmikan degan shunaqangi orzu bilan yashayotgan mana Alloh istadiki Alloh xohladiki faqatgina televizorda ko'rib turgan narsamizni hozir o'zimiz shohidi bo'lib turibmiz zulhijja oyining to'qqizinchi kuni barcha ziyoratchilarimiz erta tongdan hajning yana bir farzini bajarish maqsadida arofat tomon yo'l oldilar hadislarda keltirilishicha arofatda qilingan duo shak shubhasiz qabul bo'ladi qadri baland yurtdoshlarimiz yaratgandan yurdimiz hamisha tinch xalqimizning yanada farovon va bu kabi xayrli ishlarning boshida turganlar omon bo'lishini so'rab duo qilishdi hamma amallarda to'liq bekammako's betalofat bajarib oldik xudo xohlasa mana qolgan kunlarimizni endi ziyoratlar bilan o'tkarib borib elimizga xalqimizga bir namunali hoji bo'lib elni xalqni oldiga o'zimizni ko'rsatib yana shu qator yoshlarni o'zimizni orqamizdan ergashtirib yaxshi yo'lga boshqarishga harakat qilamiz arafa kuni davlatimiz rahbari qalbi shukuhga to'lib turgan barcha vatandoshlarimizni qurbon hayiti bilan muborakbod etib eng ezgu tilaklarni bildirgani ayniqsa hojilarimizu ulamolarimizni to'lqinlantirib yubordi besh ming atrofida haj qilardik Bugunlik kunga kelib mana qarangki o'n ming nafar hoji endi o'n ming nafar ziyoratchini hajga olib kelish Makka makkayu mukarrama madinayu munavvarda safarlarda bularni olib yurish o'zi bir mashaqqat lekin qarang bironta mashaqqat sezmayapmiz chunki har yilgidan o'zgacha har yilgidan shavqli har yilgidan zavqli har yilkidan go'zal o'tmoqda buni e'tirof qilmasdan shukrini qilmasdan iloji yo'q vatanimiz elimiz xalqimiz yurtimiz haqidagi go'zal duolarimizni o'zi ijobat aylasin mana ziyoratlarda bardavom bo'lib turgan bir pallada muhtaram yurtboshimizning tabriklarini eshitdik ziyoratchilarimizni kayfini yanada ko'tardi barcha amallarni go'zal ado qilib savoblarga to'lib barakotlar bilan albatta vatanga yetib borgandan keyin ham xalqimizni oldida chin ma'noda hoji bo'lib odobimiz bilan o'zimizning demak yaxshi amallarimiz bilan ibrat bo'lamiz degan maqsadlarni ham aziz ziyoratchilarimiz oldilariga qo'ymoqdalar xalqni rozi qilaman deb kechayu kunduz harakatdalar og'izburchilikda xorazmcha aytganda mehrdi oqibatda umrgazorolik qilaylik o'z navbatida o'zbekiston hojilari ham muborak arofat vodiysidan turib davlatimiz rahbari va xalqimizga tabrik yu'lladi hojilarimizning prezidentimiz va xalqimizga yo'llagan dil izhorlarida fuqarolarimizning diniy e'tiqod borasidagi huquq va erkinliklari to'la ta'minlanib mo'min musulmonlarimiz ibodat amallarini emin erkin bajarayotganliklari xususan haj umra qiluvchilar soni keskin oshgan ular bu islohotlar samarasini o'z hayotlarida his qilayotganlari qadrlari ulug'lanayotgani o'z ifodasini topgan Iltijo Alloh nasib qilgin deb kvotalarni oshganini eshitganimda yanada xursand bo'ldim voy bizga ham nasib qilib qolarmikan deb mana shu mahallamiz raisi qo'ng'iroq qilib sizga navbatiniz keldi degandagi qalbimdagi his hayajonim oilamdagi quvonch yuraklarim halqirab ketdi ko'zlarimga yosh keldi allohga shukur aytdim alloh yetkazganinga shukur ko'z oldingizga keltiring bu yil o'zbekistonimizdan 15 besh mingta odam keldi qalbimdan ichimdan xalqimni sog'lig'ini so'radim osoyishtalik xotirjamlik tiladim qandaydir manga kuch bag'ishladi bu yil muborak qurbon hayiti arafasida yana bir tarixiy voqea yuz berdi arafa kuni Arafatda turgan dunyo mo'min musulmonlari ham o'zbekiston prezidentining farmoni bilan ikki nafar marhum shayx ziyovuddinxon ibn Ishon boboxon va muhammad sodiq muhammad yusuf Oli darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlanganini eshitdi bunday quvonchni so'z bilan ifoda qilib bo'lmaydi bu farmonni biz tarixiy deb baholashimiz mumkin chunki shu vaqtgacha bunday diniy ulamolarga bu darajada e'tibor qaratilmagan edi albatta bu bizga juda katta bir faxr iftixor tuyg'usini paydo qiladi bu ikki buyuk zot judayam bir og'ir zamonlarda dinimiz xalqimiz uchun juda katta bir olam olamshumul ishlarni amalga oshirganlar avvalo o'zlari shaxs sifatida o'z zamonasining yetuk ulamolari bo'lganlar va mana shu ilmlari tufayli xalqimiz uchun dinimiz uchun juda judayam ko'p ishlarni amalga oshirib ketdilar albatta bu shaxslarni qilib ketgan xizmatlarini hali hanuzgacha nafaqat yurtimiz mo'min musulmonlari balki butun xorijda ham allomalar hali hanuz ularni bot bot ismlarini yodga oladilar bu ikki zotga berilgan bunday bir oliy darajadagi orden haqiqatdan ham munosib kishilarga berildi va bu o'z o'rnida dinimizga berilayotgan e'tibor diniy islohotlarni yuqori darajaga chiqayotganligini yana bir ko'rinishi deymiz hojilarimiz hajning asosiy amallarini katta ixlos bilan bajarib bo'lgach mino vodiysidan makka shahrida joylashgan mehmonxonalarga qaytib shu kunlarga yetkazgani uchun yaratganga takror takror shukronalar aytishyapti yurtimizga ravnaq xalqimizga omonlik xayr baraka so'rab duolar qilishmoqda biz ham ularga hajlari magrur duolari mustajob bo'lishini tilab qolamiz Pul <türük> tolqlanib ki bizni o'zbekistonimiz boshqa davlatlarni hojilarini oldi bizni hojilarimiz katta maqomga ega bo'lib ular katta sharoitlar qilib yaratib berilganligini biz ko'zimizdan ko'rib turibmiz ilgari kelganimiz o'zbekiston desa tanimagan an a hozir endi o'zbekistondanmi desam o'zbekiston deb dara taniyapti demak biz o'zbekistonimizni mana endi dunyo yana endi tanibdi mana shunday obod mana shunday farovon tinch bo'lgan yurtimizga ko'z tegmasin hojilik maqomini uning odobini saqlab farzandlarimizga nabiralarimizga o'rnak sifatida yashaylikni o'zimizga katta bir vazifa qilib olganmiz eslatib o'tamiz ziyoratchilarimizni to'rtinchi iyuldan yigirma ikkinchi iyulga qadar jidda shahridan havo kemalari orqali yurtimizning o'nta shahriga yetkazish rejalashtirilgan o'zbekiston musulmonlari idorasi rahbariyati din ishlari bo'yicha qo'mita mutasaddilari qator tashkilot va idoralar xodimlari bu xayrli ishlarga mas'ul inson qadri ulug'langan yurtda hojilarimizni kutib olishga qizg'in hozirlik ko'rilyapti